Мусор lari shu yergacha uchib kelgan bizaga. Biz ana shu musorxona to'rog'ini yo'q bo'lsinlar, yo'q biza musorxona. Bir oyda bir ham konteynerni bo'shatish uchun olib ketmaydi. Ana санитарный дембель lar, qulflarni, darvozalar, hamma joy tozalandi, lekin bu мусорка tozalangani yo'q. O'tirgan joydan ham мусор tashlaydi, keltirib qonni ham to'kanlar, xalta xalta suyaklar keltirib tashlaylar, sasib ketgan ana. Shamol bo'lsa, полный мусор ana biza tarafga Ana, uchib hozir keladi. SES ham kelib ko'rdi, lekin chora ko'rmadi SES. O'ylanglar, qarang, bu yoqlarga qarang, hamma joy мусор. Qanday bu savdo qilaveradi, man tushunmayman. Hozir bu holatlar uchun, akajon, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni 91-modda ikkinchi qismi bilan sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ekologiya vazirligi ishchi guruhi hamda Ichki ishlar boshqarmasi Milliy gvardiya xodimlari bilan hamkorlikda Kogon shahri, Alisher Navoiy mahalla, Xoroshoh ko'chasida joylashgan Saxovat dehqon hamda buyum bozorida kelib o'rganishlar olib borildi. O'rganishlar davomida bozor hududida o'sha chiqindilarni joylashtirish hamda tashish qoidalarini buzganligi uchun bozor mansabdor shaxslariga nisbatan belgilangan tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Bu narsa chiqindilarni vaqtincha saqlanish talabiga ham to'g'ri kelmaydi aka. Ma'muriyatga qanaqandir ogohlantirish berganmisiz shu bo'yicha? Yozma tarzda berilgan. Yaqinga berganmiz, bu 15-20 kun bilan. Shu chiqindixonangiz bo'lmaydi, atrofi o'ralmagan, nima qilmagan. Endi o'sha joy o'zi ajratilmagan bu yerda. Qurilish paytiga joy ajratilmagan. Bu holatingiz turgani noto'g'rida, bu ma'muriy javobgarlikka tortishga sabab bo'ladigan holat. Chiqindilar saralangan bo'lishi kerak. Siz hozir chiqindi shoxobchangiz bo'lishi kerak bu uchun. Ekologiya vazirligi chiqindilarni nazorat qilish agentligi ishchi guruhi Buxoro viloyatida o'rganish davomida Buxoro viloyat boshqarmasi tezkor guruhi ishchi xodimlari bilan birgalikda G'ijduvon, Shofirkon va Kogon tuman va shahar hududlari o'rganish olib borilganda aholi tomonidan va mansabdor shaxslar tomonidan qilingan kamchiliklar o'z o'rnida ko'rib chiqildi va ularga tegishli tavsiya va tushunchalar berildi. Bozor hududidan bo'layotgan kamchiliklar bo'yicha bozor hududida faoliyat yuritayotgan sotuvchi va tadbirkorlarga o'zlarining hududlariga Vazirlar Mahkamasining 787-sonli qarori bo'yicha chiqindi urnalarini o'rnatilishi bo'yicha tegishli tavsiyalar berildi. Chiqindilarni tashib ketish, olib ketish va infratuzilma obyektlarni holatini qanday saqlanishiga ko'ra bozor ma'muriyatiga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan 5 ta mansabdor shaxsga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.